Magistratura va sirtqi ta'lim fakulteti haqida, uning faoliyati haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, shularni alohida ta'kidlashimiz lozimki, magistratura va sirtqi ta'lim fakulteti universitetimizdagi eng so'nggi tashkil etilgan va eng yosh fakultet hisoblanadi. Magistratura va sirtqi ta'lim fakulteti 2021-yilning may oyida, demak, universitetda faoliyat yuritgan magistratura bo'limi negizida, demak, fakultet sifatida tashkil etilgan. Fakultetga aylantirilishiga sabab, maqsad nimalardan iborat degan savolga javob beradigan bo'lsak, so'nggi yillarda, demak, yurtboshimiz boshchiligida amalga oshirilayotgan islohotlar, yoshlarga, demak, ularning o'qishi uchun keng sharoitlar yaratish, yoshlarning oliy ta'lim olishi bilan bog'liq ularning oliy ta'limga qamrovini oshirish bilan amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida, demak, sirtqi ta'lim va masofaviy ta'lim bo'yicha talabalarni o'qishga qabul qilish jarayonlari boshlandi. Demak, 18 yillik tanaffusdan so'ng universitetimizda yana sirtqi ta'lim asosida ta'lim berish yo'lga qo'yildi. 2021-yildan boshlab, 2022-yildan boshlab bu o'quv yilidan esa yana bitta katta yangilik bo'ldi. Bu masofaviy ta'lim shakli asosida talabalarni o'qishga qabul qilish. Aynan mana shu sirtqi ta'limning kirib kelishi natijasida, demak, magistratura bo'limi negizida bizning fakultetimiz magistratura va sirtqi ta'lim fakulteti sifatida, demak, tashkil etildi. Magistratura va sirtqi ta'lim fakulteti o'zining ichida 5 ta, demak, komponentni qamrab oladi. Bular fakultetda, demak, magistrlar tayyorlanadi kunduzgi va masofaviy ta'lim shakli bo'yicha. Bundan tashqari bakalavrlar tayyorlanadi sirtqi ta'lim shakli bo'yicha, masofaviy ta'lim shakli bo'yicha. Bugungi kunda mana shu 3 ta katta yo'nalishda fakultetda, demak, kadrlar tayyorlanib kelyapti. Demak, bular bakalavriatda sirtqi va masofaviy ta'lim shakli bo'yicha hamda magistraturada kunduzgi va masofaviy ta'lim shakllari bo'yicha. Shuni faxrlanib aytishimiz mumkinki, fakultetimiz respublikadagi yagona fakultet ham bakalavr ham magistrlarni, demak, bir vaqtni o'zida tayyorlaydigan va bir vaqtni o'zida 3 ta katta ta'lim yo'nalishi ta'lim shakli bo'yicha yoshlarga ta'lim tarbiya beradigan fakultet. Bunday ko'rinishdagi fakultet respublikaning boshqa oliy ta'lim muassasalarida, demak, uchramaydi. Bundan tashqari fakultetimizda yana 2 ta komponentimiz bor. Bu bo'yicha hali qabul jarayonlari amalga oshirilmayotganligi uchun o'quv jarayonlari yo'lga qo'yilmagan. Lekin kelajak istiqbolda kechki ta'lim shakli bo'yicha qabul jarayonlari amalga oshirilishi boshlansa yoki 2-chi mutaxassislik bo'yicha qabul jarayonlari amalga oshirilishi boshlansa va bunga qabul parametrlari tasdiqlanib ruxsat berilgan taqdirda bu 2 ta shu ta'lim shakllari bo'yicha ham aynan bizning fakultetning bazasida, demak, o'quv jarayonlari tashkil etiladi. Bir so'z bilan aytganda 3 ta katta tarmoqni, 3 ta katta, demak, yo'nalishni birlashtirgan fakultet deb baho bersak ham bo'ladi va hali bu fakultetimiz imkoniyatlarining oxiri emas. 5 tagacha ta'lim shakli va yo'nalishlari bo'yicha biz o'qitish imkoniyatimizga, demak, egamiz. Mana shunaqa o'ziga xos, murakkab va bir vaqtning o'zida juda ham faxrli va qiziqarli, demak, turli tuman, demak, shu xil shakllarga o'quv jarayonlari tashkil etiladigan fakultet sifatida tanishtirishimiz mumkin fakultetimizni. Bugungi kunda fakultetimizda 1372 nafar, demak, talabalar tahsil olishyapti. Bulardan 182 nafari magistratura qismida, bundan tashqari 857 nafar talabalarimiz sirtqida 1-chi va 2-chi kurslarda tahsil olishmoqda va shu xuddi shunday bu yildan boshlab yangi yo'lga qo'yilgan ta'lim shakli, ya'ni masofaviy ta'lim shakli bo'yicha 332 nafar talabalar fakultetimizda tahsil olib kelishmoqda. Endi bularni o'qitish jarayoni, o'ziga xosliklari nimadan iborat degan savollarga ham javob berib o'tadigan bo'lsak, avvalambor fakultetimizni faxri bo'lgan, eng bizning shu lokomotiv yo'nalishimiz bo'lgan magistraturadan so'zni boshlashni lozim deb topdim. Chunki magistrlar bular ma'lum bir yo'nalish ta'lim yo'nalishlari bo'yicha oliy ma'lumotli va diplomga ega bo'lgan shaxs va bizning shu ilm yo'nalishimizga hamda professor o'qituvchilar tarkibimizga zaxira sifatida yuzaga keladigan bir yo'nalishimiz va shu ustozlarimiz izdoshlari yoki ilmiy tadqiqotchilarimiz izdoshlari aynan mana shu magistraturadan yetishib chiqadi. Va mana shu oxirgi yillarda magistraturani bitirgan ilg'or bitiruvchilarimiz, xorijiy tillarni egallagan, o'zini yo'nalishi bo'yicha bilim va ko'nikmalarga ega bo'lgan bitiruvchilarimiz bugungi kunda universitetimizda
Deyarli hamma kafedralarda özlerinin bor kuşunu, gayretini yaşarga təlim tərbiyə birleşke bağışla bugün mehnat faaliyetini alıp barayatkenle ham görüşümüz mümkün ki, magistratura bu cüdeyen muhim yönelir. Bugün gününde magistraturada yukarıda təkidledim, 182 demek talabalar, magistratura talabaları, 14 demek magistratura mütəxəssislərdə təlim tərbiyə alıp gelişebdi. 14 mütəxəssisliğin bərçəsi de hem özbek hem rus tıllarda demek alohida gruplar təşkil edilip okul cereyanı yolga koyulgan ve en yaxşı ilğor, o'sha ilmi potensialı yukarı bo'lgan profesör o'qituvchilarimizni aynan magistraturaga dars jarayonlariga jalb qilganmiz. Bu yıl yana magistraturada yangi 3 mutaxassislik açıldı. Oldin 11 ta edi oldingi o'quv yilda, bu yildan 14 ta mutaxassislikka mana ko'tarildi sonimiz. Bular qaysi yo'nalishlar? Bugun eng demak shu raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashda bozor ehtiyojlaridan kelib chiqib eng muhim yo'nalishlar bo'yicha demak tashkil etildi. Bular atrof muhit huquqi va barqaror rivojlanish mutaxassisligi, bundan tashqari xalqaro tijorat huquqi mutaxassisligi hamda kiber huquqi mutaxassisligi. Mana shu 3 ta yangi mutaxassislik bo'yicha bu yildan boshlab qabul jarayonlari amalga oshirildi. Bu mazkur yangi mutaxassisliklarning o'quv rejalari ishlab chiqildi, fan dasturlari ishlab chiqildi kafedralar bilan birgalikda hamda o'quv jarayoni muvaffaqiyatli yo'lga qo'yildi. Endi magistraturada yana bitta bu o'quv yildan boshlab katta yangiligimiz bor. Hozir bunga biz demak qabul bo'limi bilan birgalikda tayyorgarlik ishlarini olib boryapmiz. Birinchi marta respublikamizda bu yildan boshlab demak bir o'quv yilida 2 pog'onali, 2 marta qabul jarayonlarining amalga oshirilishi. Mana odatdagidek yozda qabul bo'ladi, bahorni oxirida, demak yozni boshida magistrlar o'qishini tugatadigan bo'lsa, bu jarayon ham ketyapti. Ve bundan tashqari endi qishki qabul ham bu yildan boshlab amalga oshiriladi. Mana hozir 20-dekabrdan boshlab 10-yanvargacha magistraturaga qishki demak qabul mavsumi uchun hujjatlarni qabul qilish jarayonlari bo'lib o'tadi va biz yanvar oyidan boshlab yana yangi magistrlarni qabul qilamiz va bularni yanvar-noyabr rejimida demak o'qitishni yo'lga qo'yamiz. Endi magistratura bo'yicha yana bitta yangilik bu yildan boshlab shundan iborat bo'ldi. Buni keng jamoatchiligimiz xabardor. Ya'ni demak imtihonlar bo'lib o'tgani yo'q, faqatgina magistraturaga kirishda o'sha talabgorning bakalavrdagi o'zlashtirish ko'rsatkichining o'rtacha balli hamda xorijiy tillarni egallash bo'yicha xalqaro yoki mahalliy tan olingan shu sertifikatlarga ega ekanligi, ya'ni B2 darajasida ega ekanligi bo'yicha qabul amalga oshirildi. Demak, magistratura bo'yicha qisqacha yangiliklar, oldimizda turgan yangi ishlar va bu yildan boshlab yo'lga qo'yilgan yangi tizimlar haqida ma'lumot shulardan iborat. Endi yana bitta bu yildan juda katta yangilik bo'ldi. Masofaviy ta'lim shakliga, demak, O'zbekiston Respublikasida birinchi marotaba shu o'quv yildan 2022-23 o'quv yildan boshlab ruxsat berildi. Bu haqida ham ozgina tushuntirish berib o'tamiz. Mana mamlakatimiz yoshlar mamlakati, aholimizning juda katta qismini yoshlar tashkil etadi. Yoshlarimizni o'qishga bo'lgan intilishlari, o'qishga bo'lgan qiziqishlari juda ham yuqori. Buni bitta raqam bilan asoslaymiz. Har yili 1 milliondan ortiq yoshlarning oliy ta'limga o'qish istagini bildirib, davlat test markazining o'sha maxsus elektron tizim orqali ro'yxatdan o'tayotganligini o'zi ham milliondan ortiq odam oliy ma'lumot olishga istagi borligini bildiradi. Qolaversa, o'zimizda yangi oliy ta'lim muassasalari juda ko'plab tashkil etilyapti. Shunga qaramasdan ham minglab yoshlarimiz qo'shni davlatlar, rivojlangan davlatlar, uzoq xorijiy mamlakatlarga borib ta'lim olayotganini ham, demak, hali yoshlarimizni shu ta'lim olishni to'liq biz ehtiyojini qamrab ololmayotganligimizni bildiradi. Mana shulardan kelib chiqib, dunyo tajribasini o'rgangan holda dunyoda ilg'or mamlakatlarda bu tizim amalda mavjud va o'zini oqlaydi. Hammaning ham imkoniyati yo'q har kun ertalabdan kechgacha universitetga kelib o'qishga. Shunaqangi toifa abituriyentlar bor. Bular ma'lum bir idora, davlat tashkilotida, xususiy sektorlarda demak faoliyatini amalga oshiradi va ularning kundalik kelib o'qishga imkoniyati yo'q. Lekin ular shu soha bo'yicha ma'lum bir bilim va malakalarga ega. Mana oldin shu insonlarning o'qish, oliy ta'limda ta'lim olish imkoniyatlari to'g'risini aytganda biroz cheklangan va shuning uchun ular oliy ma'lumotsiz bo'lib qolishiga olib kelgan. Mana bu islohotlar nimaga amalga oshirilyapti? Aynan shu toifadagi abituriyentlarga
bilim ve ko'nikmasidan foydalangan holda masofadan turib bo'lsa ham mustaqil ravishda fanlarni o'zlashtirish ve imtihondan topshirish orqali o'qish sharoitini yaratib berish. Bu yildan boshlab demak 10 ta respublika bo'yicha oliy ta'lim muassasalariga masofaviy ta'lim bo'yicha qabul amalga oshirishga ruxsat berildi. Shu 10 ta universitetdan bittasi bizning Toshkent davlat yuridik universitetimiz. 300 ta demak kvota ajratilgan. Bu yil mana yangilik, biz özümüz ham bu yil tajriba orttirib, bu o'quv jarayonidan yo'lga qo'ydik. Takomillashtirib boryapmiz. Aloqada vazirlar mahkamasining qarori qabul qilindi. Masofaviy ta'lim bo'yicha o'qitishni tashkil etish bo'yicha mazkur qaror ijrosi bo'yicha demak ishlarni izchil amalga oshirib boryapmiz va bugungi kunda 332 nafar ilk qaldirg'ochlarimiz demak qabul qilinib, o'quv jarayonlarini boshlab yuborishdi. Endi sirtqi ta'lim shakli haqida ham qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, 18 yil davomida bizda demak sirtqi ta'lim to'xtab qolgan edi. Toshkent davlat yuridik instituti davrida demak sirtqi ta'lim bizda amalda bo'lgan va bir sabablar bilan demak bu qabul to'xtatilgan va mana 2021 yilga kelibgina bizga sirtqi ta'lim shakli bo'yicha qabul amalga oshirishga demak ruxsat bo'ldi va o'tgan yildan boshlab biz sirtqiga yana talabalarni qabul qildik. 857 nafar talabalar 2 kursimizda demak hozir tahsil olyapti. Bu yerda ham demak har yili 300 ta kvota ajratilgan, 300 tadan talabalarni demak qabul qilyapmiz. Sirtqi talabalari ham xuddi yuqorida ta'kidlagandek, bular ma'lum bir shu sudlarda, notariuslarda, advokaturada va qolaversa sud va huquq muhofaza qiluvchi organlarining barcha jabhalarida amaliyotda ishlayotgan demak xodimlarimiz. Faqat bular shu ishxonada ishlashi sababli kelib har kun universitetda o'qish imkoniyati yo'q va shu uchun ham oliy ma'lumot olish masalasi kechikkan yoki ko'pchilikniki armonga aylanib qolganlari ham yo'q emas. Hatto 15 yil, 16 yil deganda hujjat topshirib, demak kirgan talabalarimiz ham bor. Bular o'zlari bizga mana shu xursandchiligini gapirib berganda, biz mana shu sirtqi va masofaviy ta'lim shaklida ochilganligi qanchalik to'g'ri islohot bo'lganligini demak anglaymiz. Endi sirtqi bo'yicha ham talabalarimiz demak imkoniyat yaratildi, mana ularni o'qityapmiz. Endi magistratura talabalari kunduzgi ta'lim shaklida o'qiydi, ular har kuni universitetda. Biz ularga demak imkoniyat yaratish uchun ularning ishdan keyin demak o'quv jarayonlarini qo'yib berganmiz, ularning ularga yordam bo'lsin deb. Chunki magistraturadagi talabalarimizning 95% ish bilan ta'minlangan va bugungi kunda o'z mehnat faoliyatlarini amalga oshirib kelishmoqda. Bundan tashqari sirtqi talabalarimiz ular demak har 6 oyda 1 oy o'qishga kelishadi. Biz ularga xabarnomalar yetkazamiz idora tashkilotlariga, ular rasmiy buyruq bilan o'rtacha oylik ish haqi saqlangan holda demak kelib bizda 6 oyda 1 oy o'qib, imtihonlarni topshirib ketishadi. Har semestrda 1 oy o'qishadi. Masofaviy ta'lim shaklimiz biroz boshqacharoq. U yerda asosan mustaqil ta'limga asoslanadi. Barcha ta'limimiz mustaqil ta'limga asoslanadi. Biz demak maxsus platformada barcha kontentlarni yaratib berganmiz. Ular shu platformada login parollar orqali kirib shu kitoblarni, u yerdagi shu kazuslar, testlar, video darslar yaratilgan ustozlarimiz tomonidan hamma materiallarni demak tanishib, o'qib kelishadi va demak 6 oyda bir ular ham kelib imtihonlarni faqat universitetga kelib topshirishadi. Bundan tashqari ularga ko'mak berish maqsadida biz hamma fanlardan dars jarayonlarini ham demak Zoom dasturi orqali o'sha masofadan turib darslar o'tish orqali ham ularning bilim ko'nikmalarini oshirib bormoqdamiz muntazam. Bizni umumta'lim fanlar va madaniyat kafedrasi magistratura va sirtqi ta'lim fakultetiga qarashli bo'lib, kafedrada tajribali ustozlar faoliyat olib borishadi. Kafedramizda asosiy shtatda 18 ta o'qituvchi bo'lib, ilmiy salohiyatimiz 61% ni tashkil etadi. Kafedrada asosan 3 ta yo'nalishda dars mashg'ulotlari olib boriladi. Bu ijtimoiy yo'nalish fanlari, iqtisodiy yo'nalish fanlari hamda axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan bog'liq bo'lgan modullar bo'yicha darslar o'tamiz. Kafedra professor o'qituvchilari tomonidan bakalavriat va magistraturada fanlar asosiy va tanlov fanlar bo'yicha darslar o'tiladi. Ijtimoiy yo'nalish bo'yicha huquqiy ko'nikmalar va metodologiyasi, tadqiqot metodologiyasi va ko'nikmalar, falsafa, sotsiologiya, ilmiy tadqiqot
metodologiyasi kabi modullardan darslar olib boriladi. İqtisodiy yo'nalish bo'yicha esa yuristlar uchun iqtisodiyot asoslari, mikroiqtisodiyot va makroiqtisodiyot asoslari. Shu bilan birgalikda, demak, korporativ boshqaruv, menejment kabi modullardan darslar olib boriladi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalariga oid ham juda ham ko'p fanlar bo'yicha darslar boriladi. Bu huquqiy axborot texnologiyalari, raqamli huquqlar, ijtimoiy tarmoqlarda etika va hokazo. Demak, ustozlarimiz ushbu fanlar bo'yicha darslarni interaktiv zamonaviy metodlarni qo'llagan holda, zamonaviy xorijiy tajribadan, milliy tajribadan foydalangan holda zamon talablariga mos ravishda o'tishga harakat qilishyapti va bu borasida ishlarimizni takomillashtirib boryapmiz. Hozirgi vaqtda kafedra ustozlari tomonidan kafedrada o'tiladigan modullar bo'yicha deyarli barcha asosiy modullar bo'yicha o'quv adabiyotlari, darslik va o'quv qo'llanmalari chop etildi va yana ular ustida ishlar olib borilyapti. Demak, kafedra uchta yo'nalishda o'zini faoliyatini tashkillashtirgan. Bu o'quv, o'quv uslubi ishlar, ilmiy innovatsion ishlar hamda ma'naviy ma'rifiy ishlar. Shu bilan birgalikda yana xalqaro hamkorlik masalalariga ham alohida e'tibor qaratiladi. Ta'lim fanlari va madaniyat kafedrasi de uchta yo'nalishda faoliyat olib boradi. Shu yo'nalishlardan axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishining professor o'qituvchilari tomonidan hozirgi kunda dolzarb bo'lgan raqamlashtirishga oid bo'lgan mana shu huquqshunoslarni kelajakka tayyorlashda zarur bo'lgan modullardan dars olib boriladi. Bu modullarimiz bakalavr yo'nalishida, demak, huquqiy axborot texnologiyalari modeli, axborot texnologiyalari modeli va hozirgi kunda dolzarb bo'lgan elektron hukumat va davlat boshqaruvini raqamlashtirish modeli bo'lib, bu modellar doirasida biz yetuk mutaxassislarni talabalarga ta'lim berishda yetuk mutaxassislarni jalb qilamiz. Elektron hukumat va davlat boshqaruvini raqamlashtirish modelidan Davlat boshqaruvi akademiyasidan mutaxassislar jalb qilinadi. Magistratura yo'nalishida esa magistratura talabalariga, ya'ni magistrantlarni kelajak faoliyatida muhim bo'lgan yuristlar uchun strategik qarorlar qabul qilish modeli va hozirgi kunda juda dolzarb bo'lgan raqamli huquqlar va ijtimoiy tarmoqdagi etika modelidan dars olib boriladi. Bu modellar barcha mutaxassislarning faoliyatini tartibga soluvchi model bo'lib va mana shu model doirasida biz o'z yuridik mutaxassislarimizni kelajak faoliyatiga tayyorlab boryapmiz. Toshkent davlat yuridik universitetining o'zbek tili va adabiyoti kafedrasi magistratura va sirtqi ta'lim fakulteti qoshida tashkil etilgan. 2020 yildan buyon ushbu kafedra alohida kafedra sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Ungacha esa xorijiy tillar kafedrasi bilan birgalikda faoliyat olib borgan. Hozirgi kunda kafedramizda 12 shtat birligi bo'lib, kafedramiz a'zolarining 8tasi ilmiy unvon va darajalarga ega. Bundan 2ta fan doktori, 6ta fan nomzodi va PhD ilmiy darajalarga ega kadrlardan tarkib topgan. Bundan tashqari hozirgi kunda 3ta o'qituvchimiz ilmiy ishlarni yakunlash arafasida turishibdi va ular ham yaqin oylar ichida himoyalarini qilib ilmiy unvonlarga, darajalarga ega bo'lishadi. Kafedraning faoliyati haqida to'xtaladigan bo'lsak, kafedrada bugungi kunda bir qator modullar faoliyat yuritmoqda, bir qator modullar asosida darslar olib bormoqda. Shular qatorida bakalavriat uchun olib borilayotgan davlat tilida ish yuritish akademik yozuv modulini alohida ta'kidlab o'tishimiz mumkin. Ushbu modul doirasida 2ta asosiy katta blok mavjud. Ulardan bittasi bu hujjatchilik, ikkinchisi esa talabalarni akademik yozuv
asoslari bilan tanishtirish hisoblanadi. Ma'lumki, yurisprudensiyada yuristning amaliy faoliyatida hujjatchilik juda katta rol o'ynaydi. Hujjatlarning bir necha yuzlab aytish mumkinki turlari mavjudki, ular bilan yuristlarimiz har kun kunlik faoliyat davomida shug'ullanishadi. Bizning vazifamiz ushbu hujjatlarning qoliplarini, asoslarini, ushbu hujjatlarning shablonlarini o'rgatib, ularni talabalarda ularni tayyorlash ko'nikmalarini hosil qilishdan iborat. Akademik yozuv qismida esa bizning asosiy maqsadimiz huquqiy muammoni akademik yozuv qoidalari asosida aks ettira olish, yoza olish ko'nikmalarini talabalarda rivojlantirishdan iborat hisoblanadi. Bunda albatta eng rivojlangan o'sha janrlar bor. Bular qatorida esse janrini olishimiz mumkin yoki maqola janrini olishimiz mumkin. Demak, mana shu janrlarni chuqurroq o'rgatishga, demak, ushbu blok o'z ahamiyatini qaratadi. Bundan tashqari magistratura ta'limi uchun ham bir qator modullar bo'yicha darslar olib boriladi. Ular qatorida eng asosiy urg'u berib aytish mumkin bo'lgan modulimiz bu huquqiy fanlarni o'qitishda zamonaviy pedagogik texnologiyalar moduli hisoblanadi. Ushbu modulning ahamiyatli tomoni shundaki, magistraturada o'qiyotgan talabalar ko'pincha juda aksariyat hollarda o'qituvchilik kasbini kelajakda tanlashadi. Shuning uchun ularni zamonaviy pedagogik texnologiyalar bilan qurollantirish, demak, dars ishlanmalaridan tortib toki muammoli vaziyatlarni hal qilishgacha bo'lgan ularning ko'nikmalarini shakllantirish ushbu modulning vazifasi hisoblanadi. Bu yerda 40 ga yaqin pedagogik texnologiyalar bo'yicha chuqur bilim beriladi. Undan tashqari, hozirgi kunda pedagogikaning yangi pedagogik psixologik usullari, pedagogik informatsion texnologik usullari bo'yicha ham juda chuqur bilimlar beriladi. Eng asosiysi bu darslarning juda katta qismi, aytish mumkinki 70% amaliyotga qaratilgan. Shuning uchun ham talabalar, ushbu magistr talabalar ushbu darslar jarayonida bevosita mavzular asosida namunaviy darslarni ham o'tishlari nazarda tutilgan. Kafedrada 4, demak, asosiy yo'nalish bor. Bular ilmiy faoliyat yo'nalishi, ikkinchisi o'quv faoliyat yo'nalishi, uchinchisi xalqaro hamkorlik bilan bog'liq ishlar va to'rtinchisi ma'naviyat sohasidagi yo'nalishlar ishlar hisoblanadi. Har to'rtala soha bo'yicha ham professor o'qituvchilarimiz o'zlarining faoliyatlarini juda a'lo darajada olib borishmoqda. Va o'ylaymanki, bu jarayon bundan keyin yanada chuqurlashadi.